odatda ular bu narsani sehrgar folbin yoki ayrim keksa kishilardan eshitib olgan bo'ladi shuning uchun bu narsalarni ko'zdan saqlanish yoki baloni qaytarish maqsadida imoratlarning pishtoqiga sura yoki mashinalarga shuningdek bo'yinlariga osib oladilar va yosh bolalarning bo'yniga va qo'liga taqib qo'yadilar hatto kiyimlarga ham tikib qo'yadilar ba'zilar esa ayni maqsadda turli xil toshlardan yasalgan uzuklar taqib oladilar bu ishlar shubhasiz allohga bo'lgan tavakkulni yo'qqa chiqaradi shundoq ham zaif insonni yanada zaiflashtiradi zero inson parvardigoriga bo'lgan iymoni va tavakkuli suyanishi bilan kuchlidir ustiga ustak bunday ishlar harom bilan davolanishga kiradi odamlar osib olgan tomorlarning aksari ochiq shirkdan iborat bo'lib unda jin va shaytonlardan yordam so'raladi ularda noaniq rasmlar chizilgan yoki tushunib bo'lmaydigan yozuvlar yozilgan bo'ladi ayrim sehrgarlar qur'on oyatlarini shirk so'zlar bilan aralashtirib ba'zilari esa hayz qoni singari najosatlar bilan yozadilar bunday tomorlarni osib olish shubhasiz haromdir payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar kim tumor osib olsa mushrik bo'lganida hech shak shubha yo'qdir bordiyu mazkur ishlar qiluvchi kishi bu narsalar allohning izni irodasisiz o'zicha foyda yoki zarar beradi deb e'tiqod qilsa katta shirk keltirgan bo'lib dindan chiqadi agar bu narsalar foyda yoki zararga sababchi deb e'tiqod qilsa u holda dindan chiqmasa da kichik shirkdan iborat og'ir gunohga qo'l urgan sanaladi bu kabi ishlar sabablar bobida shirk keltirish hisoblanadi chunki alloh taolo mazkur ishlarni foyda ziyon uchun sababchi qilmagan